bize her bir kere diyen yurdi ve cismanın şahslarını tuğlu boşkanın nazaratını tahminlediği halinde. Lekin bunlarla ortakça vize takılmazsa boşkanın nazaratını tahminleştirmemiz gerek. Bana şu neticesi de bize bana ikide çekerlerimizde ikide yürekli, kızıl ve yaşlı yüreklerini cevap ettiğimizde, başka sadık halinde Türk'te yürekli taşkı ettiğimizde bu gelecekte avtomobil ve temir yürü transportu diye bana şu ikide yürekli tizimle cevap ettik. Maksat Qarshi shahridagi jurnalistlar uyida Qashqadaryo viloyat bojxona boshqarmasi mutasaddilari ishtirokida o'tkazilgan matbuot brifingida sohada amalga oshirilayotgan ishlar pandemiya davrida chegara postlaridagi eksport va importning salohiyati, epidemiya alomatlaridan kelib chiqayotgan salbiy holatlarni bartaraf etish yuzasidan ko'rilayotgan chora-tadbirlar keng muhokama markazida bo'ldi. Mazkur matbuot anjumanini o'tkazishdan maqsad o'sha amalga bojxona tizimida amalga oshirilayotgan islohotlarni shu ommaviy axborot vositalari xodimlari orqali keng jamoatchilikka yetkazishdan iboratdir. Qayd etish joiz, joriy yilning o'tgan davr davomida viloyat hududida faoliyat yuritayotgan tadbirkorlik subyektlari tomonidan 32.865 tonna qishloq xo'jalik mahsulotlari eksportga yo'naltirildi. Ro'yxatdan 20 turdagi meva sabzavot va poliz mahsulotlari o'rin olgan. Xususan tarvuz, qovun, karam, piyoz, pomidor, turp, uzum, gilos, anor va lavlagi mahsulotlari shular jumlasidan. Bizlar bilamiz, bu yil 5 yil oldin boshqalarda juda ko'plab e'tirozlar bo'lardi. Hozir kunda hammasi texnologiya bilan jihozlangan, ya'ni kirib keladigan hamma barcha yuk, barcha fuqaro bevosita rivojlangan texnologiyalar asosida nazoratni amalga oshiriladi. Ana shu nazoratni amalga oshirish natijasida olib keladigan barcha tovarlar va xizmatlardan to'liq boshqa to'lovlarni undirib olib, 25% miqdorda boshqa to'lovlarni oshirishga imkoniyat Boshqona mutasaddilari ommaviy axborot vositalari vakillarining savollariga javob qaytarishar ekan prezidentimizning qaror va farmonlari O'zbekiston Respublikasi Davlat Bojxona qo'mitasi tomonidan belgilanayotgan tizimli vazifalarning vaqtida bajarilayotgani yuzasidagi amaliy ishlar olib borilayotgani aytildi. Shu vaqtgacha O'zbekiston Respublikasida ishlab chiqarilmayotgan tibbiyot buyumlari, ya'ni Abdulazizdan 08-09 raqamli ro'yxatda keltirilgan barcha o'sha tibbiyot buyumlariga boshqona to'lovlar undirilgan. Faqatgina boshqona rasmiylashtirish uchun 0.2% miqdorda yig'im undiriladi. Yana shuni qayd etish joiz, joriy yilning o'tgan 5 oy davomida boshqarmaning tashqi iqtisodiy faoliyat boshqona postlari tomonidan 34 partiyadagi oziq-ovqat, xususan kartoshka, kungaboqar yog'i, shakar mahsulotlariga bir kunlik muddat ichida barcha ruxsat etuvchi hujjatlar olib borilishi ta'minlanib, aholi ehtiyoji uchun import boshqona rejimiga rasmiylashtirildi. Yakunda jurnalistlar bergan taklif va tavsiyalar yuzasidan sohaning viloyatdagi kelgusi vazifalari belgilab olindi.